Sahabiler izledin, çaknigan izzat nuri, bütkeni sıkın idin, hak İslam'ın tübuli. Baş ekmez kafirlar, şiddet bilen atselir, Hemze Halid Musab'tek, şir yürek oğlanları. İkrama İbn Abu Cehil Muhacir yolучini qarşı almaz. Bu Peygamber aleyhisselamның ikrama qilgan salimi. U Qurayshlarning eng hurmatliki, eng boy, nasabi isil kishidi. Agar otasining sababidan bo'lmagan bo'lsa, Makkadagi martabalik oila farzandlaridan Said ibn Abu Waqqas, Musab ibn Umayr va boshqalarga o'xshash o'zining tangtichlari islom keltirgandek, uningmi yosh chog'larida islom keltirishi aniq edi. Undaqda bu ata zodi kim? U Makkaning cho'ng zo'migiri, mushriklarning birinchi qo'l kattivishi. Allah uning jazolashi bilan mu'minlarning rostchiligini sinagan azob egisi edi. Mu'minlar azob oldida mustahkam turib, iymonda rostchil bo'lgan edi. Mana bu ata Abu Jahil. Mushning o'zla yetarlik. Bu uning otasi. Ammo Mahsum qabilasidan bo'lgan Ikrama ibn Abu Jahil Qurayshlarning sanoqliq, hurmatga sazovor botur chavandozlarining biri edi. Ikrama o'zining otasining boshliqlik sababidan o'zining Muhammad alayhisalom bilan dushmanlashishga boshlaganligini his qildi va payg'ambar alayhisalom bilan qattiq dushmanlashdi. Sahobalarga cheksiz aziyat yetkazdi. Musulmonlarga va islomga otasini xursand qilgudek azoblarni soldi. Badr kunisi otasi mushriklar qo'mondonlik qilganda Muhammad alayhisalomni qo'rqatmoqcha Makkaga qaytmaslikqa Lat Uzza bilan qasam qildi. Badrda to'ygilarni bo'g'izlash, aroq ichish, chalg'u asboblar bilan ko'ngil ichib berishdan iborat 3 ishni o'rlashtirdi. Abu Jahl jangga qo'mondonlik qilayotganda Ikrama otasining tayindigan yantayiqi, u orqali boshqalarni jazolaydigan qo'li bo'ldi. Lekin Lat Uzza Abu Jahlning nidosini anglamadi. Chunki ular gas edi. Uningga jangdimi yordam qilmadi. Chunki u ikkisi yordam berishdan ojiz edi. Abu Jahl Badr jang qilmasdilla yiqildi. O'g'li Ikrama o'z ko'zi bilan uning qinning musulmonlarning qilish orqali oqqinni ko'rdi. Otasining lavlari orasidan chiqqan oxirgi xiqrashlarni o'z qulqi bilan oldi. Ikrama otasini Badrda qoldirib qaytdi. Mag'lubiyat uni dafn qilish uchun otasining jasadini olib kelishdan ojiz qilgan. Qaytish alakchiligi otasining jasadini musulmonlarga qoldirib ketishga majbur qilgan edi. Musulmonlar Abu Jahlning jasadini necha 10 Qurayshliklarning jasadlari bilan birga qalb quduqiga tashlab qum bilan tindiribdi. Shu kundan boshlab Ikrama islom bilan boshqacha qarshilash qiltirdi. U burun otasini qo'g'dash uchun islom bilan dushmanlashgan bo'lsa, amdilikda otasining qisosini olish uchun dushmanlashadigan bo'ldi. Mush sababdan Ikrama va Badrda urug' tuqqanlari o'ldirilgan bir qancha kishining qalbida Muhammad alayhisalomga nisbatan adovat qo'zg'ashqa, Qurayshlarning qisoskorlarining qalbiga qisos o'tini yiqishga boshladi. Oxiri Uhud jangi bo'ldi. Ikrama Uhudga chiqdi. Shundoqla jangga qiziqtirish, otliqlar qochmoqchi bo'lsa, mustahkam qilishga ayoli Ummu Hakimni bir qancha qisoskor ayollar bilan sap orqasida turib, toplarni chilishga elib chiqdi. Qurayshlar otliqlarning o'ng tarafida Xolid ibn Validni, so'l tarafida Ikramani turg'izdi. Bu ikki mushrik chavandoz bu kunda qattiq qahramonlik ko'rsatib, Qurayshliklarning payg'ambar alayhisalom va sahobalarga bo'lgan hujumini kuchaytirib, mushriklar uchun zo'r g'alabani qo'lga keltirib berdi. Hatto Abu Sufyan bu Badr kunining o'rniga deb ketdi. Xandak kuni mushriklar Madinani uzun vaqt muhosiraga oldi. Ikramaning sabr toqati tugab, muhosir qilaverishga chiday olmadi. U Xandakning tor yeridan itini choptirib o'tib ketdi. Uning orqasidan bir qancha kishi o'tdi. Bularni bir taraf qilishga Amri ibn Abdulvud amri berdi. Ikrama shunda qilib qochib qutuldi. Makkaning fath kuni Qurayshlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam va uning sahobalariga taqobil turg'il bo'lmaydiganligiga ko'z yetib, Makka yo'lini bekorlab berish qaroriga keldi.
ularning bundaq qaror chiqarishiga Payg'ambar alayhissalomning qo'mondonlarini Makkalardan o'zlariga qarshi chiqmaganlar bilan urushmaslik buyurganligini bilganligi sabab bo'lgan edi. Lekin Ikrama va bir qancha kishi birlashib, cho'ng qo'shinning oldini to'sdi. Xolid ibn Valid kichik changda ularni mag'lub qildi. Ulardan qarshilashgani o'ldi. Qochqonlari qochib qutuldi. Qochqonlarning qatorida Ikrama bor edi. Ikramaning beshi qattiq qotdi va pushaymon qildi. Makka musulmonlarga bo'ysungandan keyin uningga bu jahon tor keldi. Payg'ambar alayhissalom burun o'ziga qarshi chiqqanlarni afu qildi. Lekin bir qancha kishi buning sirtida bo'lib, Payg'ambar alayhissalom ularning ismlarini atab, garchi Ka'baning pardasi ostidan tepilsa-mu o'ltirishga buyurdi. Bu bir qancha kishining ismining beshida Ikrama bor edi. Shunga u yushirin holda Makkadan qochib Yamanga yo'l oldi. Chunki u yerdan boshqa uning panohladigan yeri qolmagan edi. Bu chaqda Ikramaning ayoli Ummu Hakim, Utbaning qizi Hindi va 10 ayol Payg'ambar alayhissalomning qishiga kirdi. Payg'ambar alayhissalomning qishida 2 ayoli va qizi Fatima, Abdul Muttalib jamoatidan bir qancha ayol bor edi. Hindi yuzini yo'g'gan holda so'zildi. Ey Allohning elchisi, o'zi uchun tanlagan dinni oshkor qilgan Alloh taologa madiyalar bo'lsin. Men sendan menga yaxshi muomalada bo'lishingni so'rayman. Men iymon etquchi rostchil ayol deb yuzini ichib, men Utbaning qizi Hindi dedi. Payg'ambar alayhissalom sizni qarshi olmas dedi. Alloh bilan qasamki, ey Allohning elchisi, yer yuzida men xor bo'lishni sening uyingdek arzu qilgan uy yo'q edi. Amdilikda siminda sening uyingdek ulug' bo'lishini tilaydigan uy yo'q bo'lib qoldi. Texim ziyoda bo'lsin dedi Payg'ambar alayhissalom. Ondan Ikramaning ayoli Ummu Hakim islom keltirdi va ey Allohning elchisi, Ikrama sening o'ltirib yetishingdan ansirab Yamanga qochdi. Sen uningga aminlik bersang, Alloh senimi amin qilsin dedi. U aminlik erishguchidir dedi Payg'ambar alayhissalom. Ummu Hakim shu chaqda eri Ikramani izlab mangdi. Uning bilan birga Rumliq bir xizmatkori bor edi. U ishkaylan yo'lda ketayotganda xizmatkor uni o'ziga talab qildi. Ummu Hakim uni umidlantirib vaqtini uzartishga boshladi. Toki arablarning bir kantiga kelib, u arablardan yordam so'radi. Kishilar bu niyati buzuq xizmatkorni bog'lab, o'z yollarida ilib qoldi. Ummu Hakim yo'lini davomlashtirib, Ikramani Tihamadagi dengiz bo'yidan topdi. U bir musulmon kiyimichi bilan o'zini dengizdan o'tkazib qo'yish to'g'risida so'zlashayotgan ekan. Seni o'tkazib qo'yishim uchun paklangan, dedi u kiyimichi. Qandoq paklanman? deb so'radi Ikrama. Bir ilohdan boshqa iloh yo'q. Muhammad Allohning elchisi deb guvohlik bersan. Men mushning uchun qochgan edim, dedi Ikrama. Bular so'zlashayotganda Ummu Hakim Ikramaning oldiga kelib, "Ey tog'amning o'g'li, men kishilarning eng fazilatli, yaxshisi, ya'ni Muhammad ibn Abdullohning qishidan keldim va uningdan sana aminlik talab qildim. O'zingni halok qilma", dedi. "Sen uningga gap qildingmi?" dedi Ikrama. "Shundoq, uningga gap qildim. U sana aminlik berdi", deb Ikramani umidlantirib, uning bilan qaytdi. Ummu Hakim uning Rumli xizmatkorining askiligini aytdi. Ikrama xizmatkori bor joydan o'tganda uni o'ltirib etdi. Ular ketib o'tib, bir joyga kelganda Ikrama ayoliga xoli bo'lish talabini qo'ydi. Lekin Ummu Hakim qattiq qarshilik talaffuzda, "Yo'q, men musulmon, sen mushrik", dedi. "Sen bilan mening xoli bo'lishimga to'saliq bo'lgan narsa nim degan cho'ng", dedi Ikrama. Ikrama Makkaga yaqinlashganda Payg'ambar alayhissalom sahobalarga, "Ikrama sizlarning qishinglarga mu'min muhojir bo'lib keldi. Sizlar uning otisini tillamanglar. O'likni tillash hayot odamga aziyat yetkazdi. O'lik yetib bormaydi", dedi. Uzun o'tmay Ikrama ayoli bilan Payg'ambar alayhissalom o'tirgan joyga yetib keldi. Payg'ambar alayhissalom uni ko'ribla ridosini kiymasdilla qo'shalligida uning qishiga bordi. Payg'ambar alayhissalom o'tirganda Ikrama uning oldida turib, "Ey Muhammad, Ummu Hakim sening aminlik berganligingni xabar qildi", dedi. "Rost aytibdi. Sen aminlik erishding", dedi Payg'ambar alayhissalom. "Meni nimaga chaqirsan?"
bir Allah Taoladan başqa ilohning yo'qligiga, mening Allohning elchisi va bandisi ekanligimga guvohlik berishga, namoz o'qishga, zakat berishga chaqirman deb uningga islomning ahkomlarini o'rgatdi. Ikroma: Allah bilan qasamki, sen faqatla haqqa chaqirdikansan, yaxshilikqa buyuradikansan. Allah bilan qasamki, sen da'vatga atlanishdan ilgirmi bizning oramizdagi eng rostchil, yaxshi odam eding deb qo'llashdi va Alloh taolodan boshqa ilohning yo'qligiga, sening shu Allohning bandisi va elchisi ekanligingga guvohlik berman. Sen menga men deydigan yaxshi so'zni o'tib qo'ysang, dedi. Bir Alloh taolodan boshqa iloh yo'q. Muhammad Allohning elchisi va bandisi degan, dedi payg'ambar alayhisalom. Uningdan keyinchi Allah va bu yerdagi barliq kishilarni mening islom keltirguchi mujohid, muhojir ekanligimga guvohlik qilman degan dedi. Ikroma shundoq dedi. Payg'ambar alayhisalom uningga: "Men bugun sana bergil bo'lgan qandoqli narsa so'rasang berman" dedi. "Men seningdan ilgari san qilgan barliq dushmanliklarimni, sen bilan urushgan o'rinlarni va sen bor yoki yo'q yeringda sen to'g'riliq aytgan barliq yomon so'zlarimni kechirishingni so'rayman. Ey Alloh, uning man qilgan barliq adovatini, sening nuringni o'chirmoqchi bo'lib, mangan har bir o'rinni, mening bor yoki yo'q yerimda qilgan, mening obro'yimga muxolif so'zlarni kechirim qilgan" dedi. Ikromaning chiroyi xo'shallikdan nurlanib payg'ambar alayhisalomga: "Ey Allohning elchisi, Allah bilan qasamki, Allah yo'ldan to'sash uchun qilgan, nafiq qilgan nazarimni endi aslab Allohning yo'liga chiqim qilman. Allah yo'ldan to'sish qilgan jonlarimni endi Allah rizoligi uchun aslab qilman" dedi. Osh kundan boshlab da'vat sipiga jang qilguvchi botir bir chavandoz masjidda Alloh taolaning kitobini o'qib, kechasi turadigan namozxonlarga qo'shildi. U Qur'onni peshonasiga qo'yib turib, "Parvardigorimning kitobi, Parvardigorimning so'zi" deb Alloh taoladan qo'rqib yig'lab ketadi. Ikroma payg'ambar alayhisalomga bergan va'dasini nihoyat yaxshi o'rinladi. Islom keltirgandan keyin musulmonlar qilgan har qanday janglarga qatnashdi. Har ishda oldida mangdi. Yarmuk urushida Ikroma xuddi qiziq kunda ussiz odam so'g'uq tashna bo'lgandek tashnalikda jang qildi. Ba'zi joylarda musulmonlarga qiyinchilik kuchayganda u otdan tushib qilichining g'ilibini sindiribdi. Rumliklar sipiga ishkirlab kirdi. Xolid ibn Valid oldirab kelib: "Ey Ikroma, unda qilma. Sening vafot bo'lishing musulmonlarga og'ir keldi" dedi. "Ey Xolid, meni qo'yvat. Sen payg'ambar alayhisalom bilan xili ilgirla birga. Ammo dadam bilan ikkimiz bo'lsak, payg'ambar alayhisalomga qattiq qarshilashganlar. Meni qo'yvat. Men ilgari qilganlarimni yuyman. Men payg'ambarga qarshi nurg'un urushlarni qildim. Amdilikda Rumliklardan qochmanmi? Mangu bundoq bo'lmaydi." Ondan ko'pchilikka qarab: "Kim o'limga bayat qildi?" deb so'rdi. 200 musulmon ichida uning tog'isi Haris ibn Hisham, Sirar ibn Azvar qatorliqlar uningga bayat qildi. Yarmuk urushi musulmonlarning g'alabasi bilan oxirlashganda, ulardan 3 jangchi Yarmuk siminda qattiq yaralangan holda so'zilib yotadi. Ular Haris ibn Hisham, Ayyash ibn Abu Rabiha va Ikroma ibn Abu Jahl edi. Haris ichishga suv talab qildi. Uningga suv keltirilganda Ikroma suv qardi. Haris Ikromaning qishig'i apringlar dedi. U suvni uningga kelganda Ayyash qardi. Ikroma ishmasdan uningga apringlar dedi. Ular Ayyashning qishig'i kelganda u nafsidan to'xtagan edi. Ular uning ikki do'stining qishig'i borganda ularmo shahid bo'lgan ekan. Allah ularning hammasidan rozi bo'lsin. Ularni ishgandan keyin usmaydigan havzi kavsar bilan sug'arsin. Ularga mangu yashaydigan Firdavs jannatni ato qilsin. Amin. Payg'ambarligini Alloh uchun faqat Rabbning rizasi dildagi armonlari Ketti Ömer Osman Nahdi qo'g'dab tek turib Anas ibn Nazirda ummatning polvonlari